Mana xullasi dostlar. Baniyamizam bitti xudo xolasa. Kafel da patolog. Patolog kecha bo'ldi, patolog saydingdan bo'ldi. Bu o'sha kvartira ko'rib turganingizda portichkasi, bu ham ichkarisi kafel, hamma yo'g'i. Xo'sh do'stlar. Sokol getirilgan iki qator, ondan keyin bir qator gül i dalshi adnatolni o'p ketildi. Bu yerda mana rakivina. Xo'sh, bu yerda naborlari qolgan. Biz o'zimizdan hozir topib bo'lmadi, nimagadir tovar kelmayapti ekan magazinga. Shaharga borganda olib keltiramiz buni. Xo'sh, bu yer o'sha nabor bilan tagida pastavkalari bilan sovun qo'yadigan ilishto narsalari bilan bu yerda vishilkasi ham bo'ladi. Bu yerda mana kirmoshna o'rnaydi. Bu yer kanalizatsiya. Kirmoshnaga keyin o'sha suvni montaj qilib, kirmoshna olingandan keyin xo'p, bu yerda o'sha ikkita razvedka, biri kirmoshnaga, biri fen, soch quritgani nimalardir ishlatganda. Mana eshigi, portichkalari akfa materialdan bo'ldi. Hammasi yaxshi. Ayniqsa bu montaji ilgariga biz banerlarimiz, videolarimizni ko'rgan bo'lsangiz, hammasi tashqi montaj, nimaga biz maslahat bermaymiz bu narsani. Ну, balkim bunaqa sifati yaxshidir, lekin ichki montaj qilinadigan bo'lsa, albatta buni oldin montajini qilgandan keyin hammasi mana o'rnatib ketilgan tuchkalarni hammasiga zaglushka qo'yib, berkitib, nasosni o'rnatib turib, oldin hammasini sinab ko'rish kerak. Nasos yurgizib, damlab, davlenani ko'taradimi yo'qmi? Oldin ko'rib olish kerak. Buni albatta biz o'sha kafeldan oldin ichki montaj qilgandan keyin hammasini bu yerda ikkita issiq suv, sovuq suv, bu yerda kirmoshnaniki, bu yerda ikkita dushovi smestitel, bu yerda mana hojatxonaniki hammasini berkitib, nasos yurgizib, mana bu yerda Aristonnikiga, Aristonni o'zini ham o'rnatib oldimdan. Nasos yurgizib, davlena qilib, sinab ko'rdik shtobi nima. Yer-beridan suv qo'ymaydimi, bir kasaga qolib ketmaganmi, shularni tekshirib olgandan keyin hammasini joy-joyiga kegizib turib, kafelni bosib ketilgan. Ishonchli demoqchimanki, buni agar sinab ko'rmasangiz, hamma narsa bitgandan keyin bir joydan ichkaridan suv qo'yib tomib ketsa, hammasi tushib ketadi. Bu yaxshi bo'lmaydi. Shunaqa do'stlar, bu o'zi asli ilgariga mana kvartiradamiz, ilgariga SSR paytidagi banyadan bo'lgan mana. Unitazi ham ichida, bu yerda peregorodkasi bo'lgan, tor bo'lgan, bu yerda olib tashladik-da peregorodkani. Dushtupolni bitta eshikli qilib. Hop. Qo'yibki, ichiga qo'yib ketildi. Ilgari bu yerda eshik, peregorodka, bu yerda yana bitta eshik. Bitta eshikdan kirsangiz banyaga 3 eshik. Bu juda ham bir noqulay holat bo'lgan. Bu yerda peregorodkani olib tashlab, mana shu holatga keltirildi. Kenggina bu hozir 2.5 ga 2.5 ila 3 chiqib qoladi. Xullas katta do'stlar. Bu yerda mana vannasi bo'lgan oldindan. Unitazda oldik 310 ming so'm, o'sha rakivina 230 ming, o'sha smestitel 170 ming. Shu bo'ldi, qolgan narsalar hammasi joyida bo'lgan bular. Ishlab turgan, olib boshqatdan o'zimiz yana joyiga qo'ydik. Kafelni narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, kafel xo'sh sokli, rangi boshqacha, tepasi bilan kvadratini 55 ming so'mdan olingan. Mana gulini har bir donasi, mana shu har bir donasi 50 ming so'mdan olingan. Bu guli nisbatan bunga nisbatan qimmatroq yuradi. Donasi 55 ming so'mdan, do'stlar. Shu xudo xolasa bitgan mana unitazlari ichida o'sha tagi tupli pol. Mana suvlari ham buni montaj bo'lgan. Obshi buni tagida
uklonu hammasi kelib bu joydan tushib ketadi. Qolganini hammasiniki o'zida. Xo'sh, bu yerga keladigan bo'lsak do'stlar, mana bu yerda nimaga razvedka qo'yib ketilgan? Sababiki, opamiz shu yerga ilojim boricha qo'yib ketinglar, burchakda qolib ketsin. Bu tomonlar devor parash bo'lib ketgan. Aristonni ko'tarmaydi. Orqasiga o'tkazib uzun boltga ega qilib amperlab, ankerlab o'tkaziladigan bo'lsa, orqasida aboy bular to'g'ri kelmaydiganlar uchun shu yerda qoldi. Albatta bu yerda nasosimiz almashish kerak. Hozir bu ikkala joyi qolib ketdi mana bu. Eski variantidan yaxshi ish bermayapti. Charchagan motor. Shuni almashtirganimizdan keyin xudo xolasa bu yerda yopib, zakretni qilib, bu yerda ham ograjdenasini o'rab beriladi. Bu yog'ida bitta xona, bu tomonda bitta xona, to'plab olyam xuddi bu tomonga derazasi bor tashqari tomonda qishdi kunida sovuq urmaslik uchun tagiga ikki qator, bu tomonga ham ikki qator to'plab olyo otqizib, bu yerda alish ketgan. Orqaga qarab bu yog'da kuhne kuhnelarga o'tib ketgan to'plab ol. Mana xudo xolasa hali bu yerda naborlar o'rnagandan keyin hammasi joyiga keladi. Hozircha shu do'stlar, albatta doimgidek like'ni bosib, dislike emas, like. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz do'stlar. Bizda yangiliklar juda ko'p. Ko'rib turganingizda mana shunaqa albatta yangilik deganda shunaqa yangiliklardan ko'p hali. Xudo xolasa biz bilan birga kuzatib borishda davom eting do'stlar. Rahmat hammaga, respekt.